Assalamu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. 16-yanvar 2024-yil Qo'shko'prik avtosavdodan navbatdagi savdomiz 15-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz bo'ldi, mexanika qarabka. Mashinamizning narxi 99600 so'm pul bo'ldi. Qo'shko'prik Ahmadboyevga berdik. Hozirmisiz? Hayrli bo'lsin. Keksam kela 660 ga o'ynaymiz. O'zi qiziqi 600 dinlab o'tiribdilar qiziqi. 10 million qaytardingiz, 10 million. Ha. Yilim 3-chi pozitsiya mashinamiz 15-chi yilda ishlab chiqarilgan. Ozonki 8.5 da boshlangan savdo bu. Zayli halol savdo bo'lasin. Mashinamizda amerikan kela qo'yilgan yumshoq balonlari bor 2-chi pozitsiya. Kelaverasiz, Qo'shko'prik avtosavdo xizmatidan hurmatli obunachilarimiz. Xudo xolosa. Yanda qurilishlarimiz ketyapti.